Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimning obunachilari, aziz yurtdoshlar, hamyurtlar, musofir yurtda yurgan yurtdoshlar. Samarqand viloyati Bulung'ur tumani. Bizlarda qor erigan, yerlarda qor yo'q. Ob-havo ma'lumotlariga ko'ra qor yog'ishi kerak edi, lekin nimagadir qor yoqmadi. Aksincha bor qorlar ham eridi. Yaxshi yo'llar ochildi. Ko'rib turganingizni. Yo'llar taza. Qor yo'q. Qorlar eridi. Havo ham uncha sovuq emas. Mana qor yo'q, ko'rib turibsizlar. Yo'llarda qorlar erigan. Azizlar, ushbu YouTube kanalimizga obuna bo'lish, podpisa bo'lish istaringizdan chiqmasin. Kimga kanal ma'qul kelsa, kanalga obuna podpisa bo'lib qo'yingizlar. Video yoqsa, videoga like tugmachasini bosib qo'yingizlar. Va kommentariyada yozib qoldiringizlar. Bulung'urda yana qayerlarni ko'rgilaringiz kelyapti. Asosan chekkada yurgan, musofirda yurgan yurtdoshlarimiz. Bulung'urni sog'inganlar. Bulung'urni qaysi joyini, qaysi mahalla, qaysi ko'chasini sog'ingan bo'lsalaringiz kommentariyada yozib qoldiringizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Aziz boshlaringiz omon bo'lsin. Alloh o'z panohida saqlasin.